Mana yutuqli o'yin boshlashdi. Ko'pchilik haqqoniy emas deydi, lekin mana haqqoniy. To'g'rimi? 225 mingdan oka chekini Savol o'tiring. beradi Bitta hozir. forma 50 minglik aksiyadagi. Nima kutasizlar? Yutuqli o'yin, to'g'rimi? Kopta omadlaringmi? Yo'q. Savol beraymi, o'yin qilamiz? Qani? O'li. Yo'q, o'yin qilamiz. Zo'r o'yin qilamiz, yaqinroq turlar. Ikkalang bilan bitta-bitta dondonziki o'ynayman. Hopmi? Kim yutsa, anaqa, o'sha agar yutqizsa xafa bo'lmaysan, bo'ptimi? Sandan boshlayman. Ketdi. 1, 2, 3. Don don ziki. Don don ziki. Hop, Bruno yutdi, ketdi. Don don ziki. Don don ziki. Hop. Yutqizdimmi o'sha? Mayli, samalardan yo'q qo'yinglar. Don don ziki. 2 1. Tabriklayman. Yutdilaringni. Qani, savol kutuvdilaring osonroq bo'ldimi, qiyinroq bo'ldimi? Osonroq. Koptomi yo boshqa narsami? Formami? Bo'pti, bitta beraman lekin. O'zim bitta kopto, bitta forma. Yoki bir qanaqa? Qolsa ham koptoni olaylik, birga o'ynaysan. Zo'r kopto beraman. Nima deysan? Forma bitta bo'ladi, bitta yengi bo'ladi. Tanlalar. Koptomi? Forma yaxshi. Forma. Bo'pti, unda qalay, mana qilamiz. Bu kopto 130 minglik. Hozir ham aksiyadan ikkita forma olasan. Ikkita emas, uchta emas. Kelishdikmi? Bunaqasiga ham, bunaqasiga ham, xudo xohlasa, hamma bolalarga sog'ulashyaptilar, gap yo'lagan. Mayli, mayli. Bo'ldimi? Formami? Da, 5 tashlanak. Yonida 5 tashlanak, xafa bo'lmaysanlar. Kelishdik. Keladi mana bitta kopto sardor qoldi. Oka, ikkita forma olishadi bular. Xursandmisanlar? Qachon to'qiysanlar? Mana mana bu yoqqa, mana bu yerda. Mana mana shu yerda детский forma. Mana shudan xohlaganing tanlab olasan. Bo'pti, 5 tashla. Kelibdilaring. Yaxshi qilaman, подписка olgansanlar. So'ramasdan o'ynab yubordim lekin. Ko'rsataman xohlasan. Ha, bo'ldi. Ishondim. Kelibdilaring. Qarayotgan bo'lsanglar, hammasi haqqoniy bo'lyapti.